Alaykum Hazrat Umar obunachilari. Mana talablaringga yangi partiya. Nihoyat arzon qo'zilarimiz keldi. Narxi 2 million 800 dan bir joyga 17 dona soni, 8 ta qo'chqor, akalar 9 dona sovliq, bir qo'ra. Akalar qo'y qilib baqiraman, shunaqa toza qo'ylardan kerak deganlarga mana 17 dona mana orqa oldilari. Akalar ko'rishdan oldin bitta like, bitta obuna bo'lib qolsinlar. Doim sizlarga yetib borish uchun. Nihoyatda toza hisorini bolalar akalar. Manzilimiz Namangan, Tepaqo'rg'onda. Akalar xudo xolasa qo'ylarimiz nihoyatda toza, chiroyli. Hazrat Umardanman, kanaldan ko'rib telefon qilyapman deganlarga chegirmalari bor akalar. 2 million 800 dan akalar. Oxirgi narxlari 3 million 200 aytyapmiz o'zi. Oxirisi 2 million 800 dan beraveryapmiz. Bitta ikkita olaman deganlarga plyus minusi bor. Dastovkalarimiz Toshkentgacha akalar. Mana akalar, realniy mana akalar. Qo'ylar shuni yonidan olib, shu chiroyli qilib olyapmiz. Bo'ylari 60 ga boradi akalar qo'ylarimiz. Yoshlari 3 oylik. Mana qo'ylarimiz. Jonivorlar. Cha. O'tlashini qaranglar. Nihoyatda xo'roy ekan qo'ylar. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz akalar. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mana qaranglar junini. Hammasi toza kashtanchalar akalar. Mana o'tlashini qaranglar qo'ylar mana. Mana qo'ylarimiz. Mana. Mana akalar. 8 ta sovliq qo'chqor. 9 dona sovliq akalar. Mana suvlarni ichib yangi partiya hozir yetib keldi akalar. Akalar bizni ko'rganlar uchun oldindan rahmat, like, obuna bo'lib qolsizlar. Kuzatganlaringiz uchun rahmat.